Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda dollar borlarga tezkor xabar tarqaldi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank 6-yanvardan xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 25.03 so'mga ko'tarilib, 11.288 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.13 so'mga oshib, 158 so'm 18 tiyin bo'ldi.